Республикамыз бочхоначилары Сурхандарьо вилояти Айыртом чегара бочхона постида гиёхвандлик воситаларини бочхона чегаралар орқали олиб ўтишга бўлган навбатдаги уринишларни фош этишди. Давлат бочхона қўмитаси ахборот хизмати билан ҳамкорликда тайёрланган навбатдаги лавҳамиз шу ҳақда. 2021-yilning 1-mart kuni soat 16:35 dan 16:50 ga qadar mazkur postga ketma-ket ravishda 4 nafar qo'shni davlat fuqarolari piyoda ravishda kirib kelishadi. Qizig'i shundaki, ushbu shaxslarning qo'l yuklari bojxona ko'rigidan o'tkazilganda, to'rtalasi ham o'zlari bilan bir xil tovarlar, ya'ni shampunlar olib o'tishayotgani bojxona xodimlarining diqqatini tortdi. Mazkur postga piyoda ravishda kirib kelgan dastlabki qo'shni davlat fuqarosining qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganda sumka ichidagi 14 dona shampun qutilariga shubhali moddalar solingani ma'lum bo'ldi. Bojxona ko'rigi davomida ushbu moddalar 3 kg 149 g'ni tashkil qiluvchi suyuq shakldagi geroin giyohvandlik vositasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Oradan 5 daqiqa vaqt o'tmay qo'l yuklari orasida 12 dona shampun olib o'tayotgan yana bir xorijiy fuqaro to'xtatib qolindi. Bu gal shampun qutilariga joylangan suyuq geroinning og'irligi 2 kg 532 g'ni tashkil qildi. Shu kuni yaxlit zanjirdek tizilgan qonunbuzarlar 5 daqiqalik tafovut bilan ketma-ket ushlanaverdi. O'zidan avvalgi sheriklarining qo'lga olinganidan bexabar tarzda yana 2 nafar xorijiy davlat fuqarolari bojxona postiga bamayil xotir kirib kelishar ekan, ularni ham sheriklarining qismati qarshi oldi. Ulardan biri 13 dona shampun qutilarida 3 kg 472 g og'irlikdagi, yana biri esa 14 dona shampun qutilarida 3 kg 202 g og'irlikdagi suyuq geroinni olib kirishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Shunday qilib, 4 nafar xorijiy fuqarolardan olib qo'yilgan 53 dona shampun qutilaridagi jami 12 kg 355 g'ni tashkil qiluvchi narkotik moddalar suyuq geroin ekanligini ekspertiza xulosasi ham tasdiqladi. Mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda.